Bugungi darsimiz kosmosga sayoh. Darsimizda oldin men sizlardan kechirim so'ramoqchiman. Kayfiyatlaringizni tushirib qo'yishga majbur bo'laman. 12 tadan tarqating. Hamma 12 tadan olasin qog'ozni. O'yinimiz shundan iboratki, har birimiz o'sha vazifani bajarishga majburmiz. Ya'ni o'zimizni tafakkurimizni ochishimiz kerak. Demak, tasavvur qiling. Yer yuziga juda ham katta Marsdan asteroid uchib kelyapti. Va yer yuzi bizga xabar berishdiki, 1 soatdan keyin yo'q. Bizga buyruq keldi, 1 soatning ichida har birimizga biz mana shu sinfdagilar, biz tanlanganlarmiz. Tasavvur qiling, faqat biz tanlanganlarmiz. Va bu tanlanganlarimizga bizga buyruq kelyaptiki, 1 soatning ichida har birimizga bittadan kemacha beriladi, ya'ni kapsula beriladi va bu kapsulaga 8 ta eng yaxshi ko'rgan narsangiz, 4 ta eng yaqin voz kecha olmaydigan insoningizni olib chiqib ketishimiz kerak. Kapsulamiz shu narsalarni sig'dira oladi xolos. Boshqa odam ola olmaymiz. Biz kapsularni haydovchisimiz, o'zimizdan tashqari 4 ta eng yaqin insonimizni 8 ta eng yaxshi voz kecha olmaydigan narsamizni yozamiz. Yozing. Bizdan oldingilar nima bo'ldi? Yashab vafot etdi. Bizdan keyingilar nima bo'ladi? Yashab vafot etadi. Biz qanday vazifada kelyapmiz bu dunyoga? Biz shu kungacha ota-onamizga nima qilib berdik? 1. Ota-onamiz biz uchun nima qildi? 2. Va biz bu dunyoda ota-onamizni qachon rozi qildik? 3. Qildikmi? Qildim deb so'radingizmi? Rozimisiz deb so'radingizmi? Qachon siz ota-onangizga yaxshi ko'raman deb aytdingiz? Har kuni. Men majbur qilmasam aytmaysiz. Yo'inki aytadigan bo'lsak, shu maktabda kelmaguningizgacha, yo'inki sizga kundalik vazifa berilmaguningacha siz ota-onangizni yaxshi ko'raman deb aytmagansiz. Hammangiz emas. Kosmosga ketayotgan sayohatimizdan davom etamiz. Kosmosimizga uchib ketyapmiz. 4 tadan eng yaqin ko'rgan insonimizni, do'stimizdir, ammamizdir, ota-onamizdir, ukamizdir, singlimizdir, 4 ta insonimizni va 8 ta eng yaxshi ko'rgan narsamizni yozdik. Va biz kapsulamizga ortdik. Tasavvur qiling, biz yerdan ko'tarilganimizdan keyin yerga mundoq qaraganimizda kosmosdan turib, ya'ni 30 km tepadamizda yerga mundoq qaraganimizda yer portlab ketdi, yo'q. Biz tashab ketgan odamlar ham yo'q. Biz tashlab ketgan odamlar ham yo'q. Va bizning kapsulamizda eng yaxshi ko'rgan yonimizdagi insonlarni olib qo'yganmiz. Tasavvur qilyapsizmi? Ana endi kosmosga chiqib ketayotgan kapsulamiz qaysidir kosmosga borganda bitta katta korabelga, kemaga, kosmik kemaga birlashishi kerak. Chunki yetib borish uchun 40 km masofaga chiqqanda kemamiz, ya'ni kapsulamizda og'irlik yuzaga kela boshladi. Qizil chiroq yona boshladi-da. Shuni aytayapti, 4 ta narsalarni tashlab yuboringlar, deyapti. Narsalaringni. Bo'lmasam ucha olmaymiz, og'irlik qilyapti kosmosimiz, deyapti. Va shuning uchun biz 4 ta narsamizni kapsuladan tashlaymiz. Narsamizni, odamimizni emas. Biz narsamizni tashladik. Eng yaxshi ko'rgan narsamizdan 4 tasini tashladik. Behruz, nima yozdingiz? Bittasini ayting. Kalonka. Jahongir, nima tashladingiz? Soatingiz tashladingiz. Tasbih hamma tashladim. Kamiljon, nima tashladingiz? Velosipedimni tashladim. Shu 4 ta narsani, 4 ta narsangizni og'izginingizgacha uyingizdagilarga qancha xarxasha qilgansiz? 2 kun xarxasha qilgansiz, to'g'rimi? 3 kun, 1 oy, 1 yil. Balki ota-onangizni puli yo'qligi uchun o'sha 2 hafta yoki 2 kun xarxasha qilgandirsiz. Hech o'yladingizmi? Puli bormi? Puling bormi? Yo'qmi? Ertaga tirikchiligimizga yetadimi? Yo'qmi? Osonmi ekan tashlab yuborish? Nega xarxasha qilganmiz? Tashlash oson ekan-ku, nega xarxasha qilganmiz?
o'ylayapsizmi? Biz bu narsa oddiy matoh ekan. Bunday qilib otib olsa bo'ladigan narsa ekan. O'sha paytda ota-onamizni dilini og'ritgan bo'lishimiz mumkindir. Balki akamda bor, menda yo'q, opamda bor, menda yo'q degan paytimizda opamiz balki ich tirnalgandir, men o'zimnikini bersam shuni yopilarmikin deb tirnalgandir. Balki ukamizga bermayotgan narsamiz orqali biz mana bu oddiygina bundoq otvoradigan matohimiz uchun janjal qilgandirmiz. Va biz o'sha insonlarni dilini og'ritganimizni hech o'ylab ko'rdingizmi? Hech o'yladingizmi? Insonni dunyoga kelishidan maqsad biz oddiygina otamiz sababchi, onamiz sababchi bo'ldi bu dunyoga kelishimiz. Va bu dunyoda yashar ekanmiz, hayotimiz davomida ota-onamizni rozi qilish uchun yashaymiz. Bizga boshqa hech kim kerak yo'q ota-onadan tashqari. Ota-ona biz uchun yo'lchi yulduz. Siz tanlanganlardansiz. Va bu tanlanganlaringizning ichida hayotingiz davomida voz kechish kerak bo'lgan narsalar bor. Arzimas ekan bu hayotimizda onamizga, otamizga yoki yaqinlarimizga, do'stlarimizga achchiq qilish, jahl qilish arzirmikan? Tashavordik, oddiygina bunday qil, tashavordik, otib yubordik. Endi kosmosimizga qaytamiz. Ya'ni biz kapsulamizga qaytamiz. Kapsulamizga ketayotganimizda bizga yana bitta buyruq keldi va bu buyrug'imiz nimadan iborat bo'ldi? Ana endi ikkita insonimizdan va ikkita narsamizdan tashlaymiz. Ikkita oshiqcha deb bilgan insonimizni va ikkita yaxshi ko'rgan narsamizni tashlaymiz. Tanlaymiz bu tanlov. Biz tug'ilganimizdan nechiga kirdik? 13 yil. Aytaylik 13 yil, 14 uzoq ona 15 yil. 15 yil davomida o'rtacha qilib olay. 15 yil davomida ota-onamiz biz uchun jonini berdi. Tasavvur qilyapsizmi? Ota-onamiz biz uchun jonini berdi. Ayniqsa onalarimiz kechasi uxlamadi. Onamiz kechasi uxlamadi. Biz dard chekdik. Yig'ladik. Qornimiz ochganini ayta olmadik chaqaloqligimizda. Ha? Qornimiz ochganini ayta olmadik. Biror yerimiz og'riyotganini oyimizga ayta olmadik. Ishtonimizni ho'llab qo'yganimizda ho'l bo'ldi deya olmadik. Lekin onamiz his qildi shu narsani. Onamiz olib berdi shu narsani. Uyingizga har kuni kelayotganda oyimiz eshikdan kirib kelar, dadamiz eshikdan kirib keldi. Hozir emas, yoshligimizda aytayapman. Nima olib kelding dedik. Kakabiyer dedik. Qaqabiyer dedik. Konfet olib keldingmi dedik. Bir inson farzandini xususiy maktabga beryapti-da, xususiy maktabga kirib kelsa-ki, hech narsa yo'qmish atrofida, bola ruchkasiz kelgan. Bola ruchkasiz kelgan. Va bu ruchkasi kelgan paytda bola atrofda konstabar, magazin, u bu narsa yo'qda, shoshilib kelyapti-da, bir aptekalar bor ekan, uni ushlab oldi. Jon opajon, shu ruchkangiz yozilgan ekan, ruchka. Shu ruchkangizni bering, bugun bolam bilimdan qolmasin. Bilimdan qolmasin bugun, shu ruchkangizni berib turing, men necha pul desangiz sotib olaman, bolam bilimdan qolmasin dedi. Va olib kelib, farzandiga bersa, farzand ruchka bunday qarab turdi. Ha, men yozilgan ruchkada yozaman. Bor yo'q 2 ming ruchka ekan-ku, otib yubor. Meni o'rtoqlarim masxara qiladi. Men kimmi, bolasiman dedi. Men kimman dedi. Men bunaqa oddiy ruchka ishlatmayman. 5 minglik, 10 minglik, 20 minglik ruchka ishlataman dedi. Onamizni xafa qilib qo'ymadingmi shu paytda? Qildingmi? Qilamizmi? Endi o'zingizga qaytamiz. Siz ham vaqtida shu ishni qilganmisiz? Ha? Bola yo'q demang, qilgansiz. Aytayimmi? Siz yoqtirmagan ovqatni oyingiz pishirib qo'ydi. Masalan, mastara. Bolam ke, ovqat ichib ol. Ovqatni oldiga keldasmi deb, ha, mastaramni. Nechimi bilasiz, men bunaqa ovqatni yomon ko'raman. Boring, lavash zakaz qiling. Boring, tabaka yegim kelyapti, olib kelib bering. Otangiz, onangiz uyingizga 3 kun non olib kelmasin, nima qilasiz? O'lib qolasizmi, otangizga gap qaytarasizmi? Qana otasiz? Farzandni boqishni bilmaysizmi? Degan gap chiqadi.
bir hafta sizi ovqatsiz qoldirsin, otangizga, onangizga gap qaytarishni boshlaysiz. Qana otasiz? Qana onasiz? Bitta kiyim kiyizib qo'ya olmasalar, bitta qizma chiroyli qilib yasandirib qo'ya olmasalar, bittaman men. Nega meni tarbiyalay olmayapsiz? Yo'inki, nega menga o'sha narsani olib bera olmayapsiz? Menga mashina kerak. Menga kompyuter kerak. Men PUBG o'ynashim uchun igrovoy stol kerak. Shunchaki oberayotgani yo'qdir o'sha ona. O'ylang, 15 yil davomida sizni tarbiyalagan. Nima bo'lsa tasavvur qiling, nima bo'lsa olib kelgan, og'zingizdan chiqqanini muhayyo qilgan. Chiqdi muhayyo qilgan. Tasavvur qiling, siz 15 yil davomida bir ko'ppakni, itni tarbiyaladingiz. O'tir desa o'tir, tur desa tur, yur desa yur deydigan ko'ppakni, itni tarbiya qildingiz. 15 yil bo'lganda juda ham katta it bo'ldi, shunday siz yugurib keladigan it bo'ldi. Lekin 15 yildan keyin siz ko'chadan kelsangiz, urr dedi. Tishlamoqchi bo'ldi, sizga tashlamoqchi bo'ldi, nima qilasiz? 15 yil boqqan itingiz sizga sapchiyapti, nima qilasiz? O'ldirib yuborasiz, to'g'rimi? Siz 15 yildan beri oyingizga shunday ish qilib kelasiz-da. 15 yildan beri oyimizga itlik qilmayapmizmi? 15 yildan beri ota-onamizga sapchimayapmizmi? Irrillamayapmizmi? Qilyapmizmi? Qilyapmiz. Mellich bo'lsa ham, eng kichigi bo'lsa ham ota-onamizga qilyapmiz bu ishni. Eng kichigini bo'lsa ham. Bittagina itni 15 yil boqib, bitta ir deganiga, sizga vajohat bilan tashaganingizga itni o'ldirib yuborasiz. Nega ota-onangiz sizdan voz kechmayapti? 15 yildan beri sizni irrilaganingizni eshitib kelyapti. 15 yildan beri sizni janjalingiz, to'polonligingiz, qaysarligingiz, bezorligingiz, ikkichiligingizdan qabul qilib kebabga sig'dirib kelyapti-da, sizdan nimaga bunday qilib ko'chaga uloqtirib yubormayapti? Nega o'ldirib yubormayapti? Otib o'ldirib yubormayapti? Chunki ular ona, chunki ular ota. Chunki ular ona, chunki ular ota. Yig'layotgan far bolaga ona uchun yig'layotgan bolani beganasi bo'lmaydi. Ota ona uchun, aynan ona uchun yig'layotgan bolani beganasi bo'lmaydi. Hech ko'chada ko'rganmisiz birorta ayol kishi bola yig'layotgan bo'lsa, beti bezrayib o'tib, "Voy, necha plachish" deydi o'rislar ham. "Nimaga yig'layapsan?" deb o'tib ketadi. Ona ular, chunki mana bu yeridan paydo bo'lgansiz-da, jigarini bir parchasisiz. Siz 4tamisiz, 3tamisiz, 2tamisiz, bitta farzandmisiz, jigaridan paydo bo'lgansiz, bino bo'lgansiz. Jigarisiz siz ularni. Sizdan kecha olmaydi, kechmaydi. Kechmaydi. Siz voz kecha olasiz. Voz kechdingiz. Osongina voz kechdingiz. Eng yaxshi ko'rgan naushnigingizdan voz kechdingiz. Oson ekan-ku, nega onamizga, otamizga qarshilik qilganmiz? Nega 2 kunlab vahima qilib olib berasan deb turib olganmiz? Nega o'sha velosipedimizni olishimiz uchun onamizni dilini ranjitganmiz? Nega? Nega degan savol tug'iladi-da, nimaga? Ota, ona degan narsa bu hayotda topilmaydigan narsa. Ukangizdan voz kechibdingiz. Opangizdan voz kechdingiz. Og'angizdan voz kechdingiz. Ustozingizni yozgan. Masalan, meni yozgandirsiz. Mayli, men kechiraman bir martaga. Men kimman? Bir martaga kechiraman. Mayli, men hech kimman siz ota-onangizni oldida. Lekin ota-onangiz kechirarmikan siz voz kechibsiz? Sizni kechiradimi ota-onangizdan kechibsiz? Nega siz ota-onangizni qariyalar uyiga borib tashlab yormaysiz? Boring, keting. Vaqtiki kelganda shunaqa insonlar borki, o'zini ma'naviyatini, o'zini kuchini to'g'rilash uchun ota-onalarini qariyalar uyiga borib tashlab qo'yadi. Mayli, ular haqida gaplashmaylik, biz o'zimiz haqida, biz kosmosga uchayotganlar, biz tanlanganlar bizmiz. Mana shu sinfdagilarimiz, 20-22 ta o'quvchimiz. Tanlanganmiz, boshqa hech kim yo'q. Biz bemalol tashlab yuboryapmiz kapsuladan. Kechamiz. Hozir garantiya beraman. Beraman, majbur qilsam bittan tasha desam tashaysiz. Tashaysiz. Lekin 100% javob beraman, bugun oyingizga borib keching Samirdan desam kechmaydi. Keching Sanjarda menga o'g'il qilib bering, meni o'g'lim yo'q desam kechmaydi. Zaril ketdimi, 13 yil tarbiyaladim deydi. Meni avlodim tomirida meni qonim oqiyapti deydi.
Men sizi o'g'irlab olib ketgan taqdirimda ham siz menga bola bo'l farzand bo'la olmaysiz. Chunki u 13 yil davomida onangizni farzandi bo'lib kelgansiz. Tasavvur qilyapsizmi? 13 yil davomida esingizni taniganingizdan beri onangizga necha marotaba gap qaytardingiz Behruz? Million marta. Necha marotaba gap qaytardingiz? Qancha marotaba ularni aytganini qilmadingiz? Qancha marotaba ularni aytib ketgan ishini qilmadingiz? Ishga ketyapti, buni buni ishni qilib qo'y dedi. Onam keyincha qilaman. Ulgimaganingizda onangiz kelib urdi yoki ko'chaga haydab yubordimi? Yo'q, o'zi davom ettirib ketaverdi. Bolam, botam, mayli, ishdan charchagan, o'qishdan charchab kelgan, uy vazifalari ko'p. Kechirasiz-u, onangiz ham shu yoshdan o'tgan. Lekin sizni mana bu yerda ko'taryapti-da. Onangiz, otangiz sizni mana bu yerda ko'taryapti. Yo'q, sizni qulday xizmat qilgizdirib, mardikorga olib chiqib, 5 so'm pul topib kelasan, men senga pul to'layapman, pul ishlatyapman. Hayotim davomida seni o'qitib, uylab, alohida uyli joyli qilib bo'lganimdan keyin sen meni boqasan, deyaptimi? Yo'q, demayapti. Nimaga? Nimaga? Yana nega? Nega? Chunki ular ota-ona. Tasavvur qiling, 15 yildan keyin. 15 yil o'tdi. 15 yil o'tdi. 15 yildan keyin eshikdan kirib kelganingizda kimingizdir turmushga chiqasiz, kimingizdir uylanasiz, eshikdan kirib kelganingizda bir 3-4 yashar o'g'ilchangiz, qizchangiz keladi. Dadajon, keldingizmi? Oyijon, qaqob keldingizmi? Konfet bering deb keladi bolalaringiz. 15 yildan keyin. Tasavvur qiling, qo'lingizda cho'ntagingiz yo'q, qand olib kelmadingiz. Sizni bolangiz mo'ntirab kutyapti. Qanday holatga tushasiz? Tasavvur qiling. Nega ustozlarni, nega ota-onani ranjitamiz? Bittagina mening mana bu yerimizdagi manim, men manmanligimiz uchun. Biz mana bu yerdagi manim gordisimiz bor-da, mana ko'tarilib ketganda bizning burnimiz. O'zi asli kimmiz? O'zi asli kimmiz? Kimning hisobida yashayapmiz? Asli biz ota-onamiz uchun xizmatkor emasmi? Biz xizmatkordek ishlasak ham ota-onamiz bitta oh deyotgan dardichalik bunaqasini nima deydi, yetib bera olmaymiz. Payg'ambarimizni oldilariga borib so'rashganda onamni men Makkagacha orqamda ko'tarib keldim, haqqini ado qildimmi deb. Yo'q. Ka'bani atrofini 7 marta aylanib chiqdim onamni ko'tarib, haqqini ado qildimmi? Yo'q. Yana qaysidir Arafat tog'iga, yana boshqa men onamni haj umra ziyoratini o'tkazdim, faqat yelkamdan tushirmadim, haqqini ado qildimmi deb. Yo'q. Nega? Sababi sen onangni 9 oy davomida o'rnida ko'tarib yurib, seni to'lg'oq jarayonidagi bitta oxiga ham arzimading. Bitta oh deganiga mana shu seni tushuncha qilgan ishing bitta oxiga yetadi. Tasavvur qiling, biz onamiz 9 oy qornida ko'tarib yurgan. Ikki dunyo o'rtasida turib bizni dunyoga keltirgan. Ikki dunyo o'rtasi, yo u yoqqa ketish kerak, yo bu yoqda qolish kerak. U yoqqa ketganda siz onasiz bo'lardingiz hozir. Bu yoqda qolganligingiz siz yashayapsiz. Bu yoqda qolganligingiz uchun yashayapsiz. Bir donagina o'sha velosiped uchun, yoki qandaydir PUBG o'yini uchun, bilmayman, nimalar yozdingiz, naushningingiz uchun. Kerakmidi? Bu bizni onamiz, bu bizni otamiz, bu bizni ustozimiz. Baxtiki kelganda qo'pol muomala qilasiz. Ustozingizga ham, ota-onangizga ham. Tabiiy holat, chunki siz o'smir yoshdasiz. Lekin biz qayerdan va qayerga ketayotganligimizni anglashimiz kerak-da. Jamoat joyda qanday tutishimizni, odob-axloqimiz, mana shu holatimizni biz o'zimizda namoyon qilishimiz kerak-da. Al-Xorazmiyda bir teoremasi bor. Bu teoremasi hayot 1 va 0 ni qo'ysak necha bo'ladi? Va hokazo ketdik 101 1 million trillion. Agar mana bu bo'lmasa siz kimsiz? Nolsiz. Ya'ni sen mana bu biliming bo'lmasa sen nolsan degan. Endi biz Al-Xorazmiyda bu gapini biz tarbiyamizga olaylik. Agar sizni odobingiz bo'lmasa, siz nolsiz.
mana shu obod uchun, mana shu bir raqami uchun, mana shu bir uchun biz yashayapmiz. Mana shu birimizni biz ko'paytiryapmiz. Ming boyligingiz bo'lsin. Ming aytaylik qo'sha-qo'sha hashamatli uylaringiz bo'lsin. Xohlagan narsangiz bo'lsin, lekin tarbiyangiz, odobingiz bo'lmasa, siz nol kartoshkas. Bu tabiiy holat. Matematikada ham shu. Bir bo'lmasa undan uyog'i ayta olmaysiz. 100 deya olmaysiz, 10 deya olmaysiz, 1 million deya olmaysiz. Biz mana shu jarayon uchun, mana shu uchun biz harakat qilishimiz kerak. Bir bo'lmasa biz odobimiz, bu odob, bu bizni tarbiyamiz, bu bizni hayotdagi o'rnimiz bo'ladi. Inson yashar ekan, hayoti davomida o'ziga biriktirilgan insoniyat bilan hozirgi kunimizgacha bo'lgan jarayonni taqqoslash kerak. Sizga birov aytmaguningacha kimdir masalan bugun borib oyingizni yaxshi ko'raman deb qo'ying, bugun borib dadangizni yaxshi ko'raman deb qo'ying demaguningizgacha dada yaxshi ko'raman demagansiz. Demagansiz, hammangiz aytayapman. Umumiy olib aytayapman. Qachon o'zingizdan o'zingiz yotib bir televizor ko'ray yotirib, oyi, ha. Chunki oyi ham hayotdan zada bo'lganda, sizni 4 ta balani tarbiyasidan zada bo'lgan. Sizni yaxshi ko'raman dedi. Dedingiz. Oyingiz o'sha yerda o'zida o'zi tamom bo'ldi. Bola meni haqiqatda yaxshi ko'rarmikan? Haqiqatda meni bolammisan? Bugun boring. Bugun boring. Oyingizga, dadangizga, ukangizga. Voy, ukalaringiz, singillaringizdan kechganlar bormi? Bormi? Jahongir akam bor deb turadigan ukangiz bor. Do'o ko'rsatmasin, tobutini ko'taradigan tobutkashingiz bor. Lekin siz undan kechvardingiz. Ukangizdan kechvardingiz. Singlingiz turmushga chiqib ketsa, to'rtta nom bilan yo'qlab keladi meni akam deydigan singlingizdan voz kechvardingiz. Men hech kim emasman, mayli keching meni. Chunki ertadan keyin meni ko'rmaysiz. Lekin jon jigaringiz ukangizdan, akangizdan voz kechvardingiz. Kechib yubordingiz akangiz, opangiz, singlingiz ukangizdan. Kechdingizmi? Kechdingiz. Bu hayotida kech dedim, kechdingiz. Lekin ota-onamiz kechmadi, kechmaydi ham. Kechmaydi. Ikki dunyo bir bo'lsin, ota-onamiz kechmaydi. Ikki dunyo bir bo'lsin, o'qituvchi hech qachon mana uni yomon deb itarib chekkaga surib qo'ymaydi. O'qituvchi shuning uchun o'qituvchi bo'lgan. Ustoz shuning uchun ustoz bo'lgan. Siz bugun borib ayting, shunchaki ostonadan kirib keling, oyingizni, dadangizni, ukangizni, singlingizni bitta quchoqlab, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ham borsiz, yaxshi ham bu dunyoda borsiz. Yaxshi ham meni tuqqan ekansizki, katta farzand qilib tuqqan ekansizki, to'rtta ukamni yetaklovchi menman deng. Bugun borib yaxshi ko'raman deng. Bugun bor, ertaga kech bo'lmas. Ertaga kech bo'lmas. Kechagi kungi holatda aytaman, bir tanishim, nega bugun kayfiyatingiz yo'q, doim kulib yurardingiz desam, eng yaqin o'rtog'imni bugun berib qo'ydim. Eng yaqin o'rtog'im, kecha gaplashuvdim. Kecha gaplashdim. Hayot qisqa. Ko'zingizni bitta yumasiz, bitta ochasiz, 60 ga 70 ga kirib qolasiz. Hayot qisqa. Hayotingiz davomida siz 0 yoshdan aytaylik 90 100 umringizni aytaylik barakasini bersin. 70, 80, 90, 100 ga kiring. Va mana shu davomidagi 70 yil umringiz o'rtacha ko'zingizni bitta yumib, bitta ochganingizgacha yo'q. O'tib ketadi. Hassatiyanib o'tirgan bo'lasiz bir joyda. Mana shu 70 yil umringizni mazmunli o'tkazishga harakat qiling. Mana shu 70 yil umringizda ota-onangizdan duo olib qolishga harakat qiling. Ota-onangizdan duo bilan el ko'karadi. Hech qaysi inson badduo bo'lmasin. Bugun borib oyingizga ayting, bugun borib dadangizga ayting. Ertaga yo'qotib qo'ysam nima bo'ladi deb yashang. Ertaga otammi, onammi, ukammi, opammi, singlimmi yo'qotib qo'ysam, tasavvur qiling, yo'qotib qo'ydingiz, nima qilasiz? Tasavvur qiling, bugun kechga uyga borsangiz, opangiz, akangiz yo'q. Yo'q. Tasavvur qilyapsizmi? Bu hayot.
Hazır barıp ayting, bugün barıp ayting. Oyjon, dadajon sizi yaxshi ko'raman. Oyjon, yaxshi ko'raman sizi. Yaxshi ham tuqqan ekansiz men. Men bir yilda bir marta borib onamni yaxshimisiz deb borib, "Usha, oyi, yaxshi ham borsiz" deb hidlab kelaman. Bir yilda bir marta boraman. Sizning imkoniyatingiz bor har kuni ko'rishga. Men otamni quchoqlagim keladi, lekin imkoniyatim yo'q. Yo'q imkoniyatim. Yo'q. Quchoqlayman desam, sovuq qabrini quchoqlayman men. Imkoniyatingiz bormi? Bugun rozi qiling ota-onangizni. Imkoniyatingiz bormi? Bugun yaxshi ko'rishingizni ayting ota-onangizni. Ertaga kech bo'lmasin, afsus qilmang. Mana bu narsani men aytib qolmanman. Mana bu narsani men gapira olmanman deb qayerdadir yig'lab o'tirmang. Qayerdadir qabr toshining ustida "Uzr o'rtoq, men seni yaxshi ko'rishimni ayta olmadim" deb ayta olmay yurmang. Armon bo'lmasin. Insonda armon degan narsa juda ham chuqur his qoldiradi. Insonni tub-tubida yotadi o'sha armon. Sizda o'sha armon bo'lmasin deb sizni yig'latyapman. Ana shu armonni sizni qalbingizda qolmasin deb sizga bugun dilingizni sal xufton qilyapman. Chunki o'sha armon menda bor. O'sha armon menga bugun borib oyingni yaxshi ko'raman deb aytmagan birov menga. Biz shunchaki borganmiz, ko'ramiz, oyimizni ko'ramiz, ha-ha-ha-ha kelaveramiz. Ertaga onam o'lib qolsa nima qilaman men? Onam o'lib qolsa nima qilaman men? Onam 70 dan oshdi, 80 ga yaqinlashyapti. Men bu yerdaman, to 400 km yetib borganimgacha onam o'lib qolsa nima qilaman? So'nggi oxirgi so'zini eshita olmadim, onammi deymanmi? Otammi-ku eshita olmadim. Meni qo'limda yo meni oldimda jon bermadi. Onammi eshita olamanmi yo'qmi? Onamga kech bo'ladi, hozir, hozirdan boshlab onangiz rozi, ota-onangiz rozi qilish bor. Keyin kech bo'ladi. Nimaga? Sababi kech bo'lganda siz to 25, 30, 40 yoshga yetganingizda uyqulaman, mashina qilaman, dang'illama uylar solaman, o'zimni karyeramni qo'yaman deysizda, u paytga kelgandan keyin onaga aytasiz, "Ota, yuring shashlik yeb kelib." "Bolam, tishlarim o'tmaydi-da shashlikka" deydi. "Oyi, yuring tog'ma-tog' dachama-dacha." "Bolam, belim og'riydi, oyoqlarim yaramaydi" deydi. Chunki ularni umri uje qisqaryapti-da. Borida, yoshligida ularni qadrli. Borida, yoshligida, kuch-quvvati borligida ularni yaxshi ko'rishingiz ayting. Borida, kuch-quvvati borida sizning mayli uyni keyin 15 yil keyin, 5 yil keyin uy solarsiz. Mayli 31 7 yildan keyin mashina minarsiz. Lekin o'sha paytni o'zida onangiz tirikligida shashlik olib bering. Onangiz tirikligida tog'ma-tog, dachama-dacha, dengizma-dengiz sayohat qilib keling. Pul topaman, uyqulaman, pul topaman, mashina olaman, pul topaman, mana qilib biznesim yo'q, kechirasiz. Onangizni borida qadrlang. Otangizni borida qadrlang. Borida qadrlang. Yoqmadimi Samir? Yoqmadi. Ba'zi birlaringizga yoqmadi. Sababi men sizni dilingizni og'ritadigan gap gapirdim. Hayotingiz davomida eng yaxshi qiladigan inson ishingiz mana bu biringizni to'g'rilash. Eng yaxshi qiladigan bu biringiz, bu odobingiz. Maktabda, uyda, jamoat joyida, hayotingiz davomida, to hozirgi kundan o'tib u dunyoning oxiriga yetib boradigan, hayotingiz oxiriga yetib boradigan joyida. Mana buningizni to'g'rilamasangiz, hozirgi ko'z yoshingiz mana shu yerda qoladi. Keyin yurmaydi. Har kuni har doim ota-onangizni, ustozingizni, tarbiya jarayoningizni, mana shu kuningizni eslamasangiz, biz siz odobingizni yo'qotib qo'ygan bo'lasiz. Siz bu kundan xulosa chiqarmagan bo'lasiz va bu xulosani chiqarish uchun ota-onangizni bugun borib yaxshi ko'raman. Bugun ayting. Bugun yaxshi ko'raman deng. Ustozingizni eng yaxshi ko'rgan ustozingiz bordir. Eng yaxshi ko'rgan ustozingizni oldiga borib quchoqlab, "Ustoz, sizni yaxshi ko'raman" deb ayting. Birinchi sinf o'qituvchingiz bordir, harf o'rgatgan ustozingiz. She'r yodlatgan opangiz bordir. Bugun borib, "Opajon, sizni yaxshi ko'raman." "Yaxshi ham siz bor ekansiz, men she'rlarimni zo'r yodlaganman." Hech qachon, hech qachon har qanday holatda kechmang o'zingizni yaqinlaringizdan. Bu bir o'yin edi. Keching, yozing,
Tashlang deb tashlangan bir oddiy o'yin edi. Lekin hayot bu o'yin, lekin hayotda hech qachon buni qilmang. Hech qachon ota-onangiz, yaqinlaringizdan voz kechmang. Har qanday holatda. Men kechmasdim. Men kechmasdim. Muhammad Rizo to'g'ri qildi, kechmayman dedi. Lekin bu o'yin dedim. O'yin bo'lsa ham kechmayman dedi. Bu hayotda yaqinlaringizdan hech qachon kechmang. Kechmang. Sizi kechishmayaptimi? Kechmang ulardan. Tushunarlimi? Kechmang. Kechadigan insonlar emas. Bizni shu yoshimizgacha kechishmagan. Bu yoshimizdan keyin ham kechishmaydi. Kechmaydi. Biz ham kechmaymiz. Chunki biz eng yaqin insonlarimiz bilan. Bugungi mavzuyimiz shu. Kosmosga yetib bordik. Yetib bora olmadik. Chunki insonlarimiz tashab ketdik-da. Biz o'rtada qolib ketdik. Ana Said Ahrorga o'xshab kemasi quladi dedi, nimani tashamadi? Yo, boshida men o'lsam o'lamanki, qaytib ketib portlab ketsam ketamanki, narsalarimni olib tashlamayman dedi. Kemasi quladi, uchmasdan quladi. Hayotingiz davomida eng yaxshi ko'rganingizdan kechmadingizmi? Siz o'sha kechmagan narsangiz boshingizni toji bo'ladi. Boshingizni toji shu otangiz, onangiz, sizni yaqinlaringiz. Balonchiyevlar oilasini ko'tarib yuribsiz mana bu yerda. Ko'tarib yuribsiz. Shuning uchun siz turmijsiz, sog' fikrlayapsiz, gaplashyapsiz, bir-biringiz bilan muloqot qilyapsiz. Bu hayotingiz davomidagi ota-onangiz bo'lmaganda siz bu yerda bo'lmasdingiz. Bugungi o'yinimiz, bugungi Marsga, kosmosga sayohatimiz shundan iborat edi. Ba'zi birlaringizni dilingizni og'ritgan bo'lsam, boshida ham aytdim, uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Faqat buni maqsad sizni tafakkur qilishga o'rgatish edi. Darsimiz tugadi. Chiqishingiz mumkin.